Oppoqqina qilib ta'mirlab qo'yilgan 2 qavatli, o'zini terrasalari, shunaqa chiroyli зеленый zonalariga ega hovlimizni bugun sizlarga video обзор ini qilib beramiz. Uyimiz Nazarbek postdan bor yo'g'i 2 kilometr kirganda Qirguzar mahallasida joylashgan. Orientirimiz 8-maktabni shundoq ro'parasidagi mahalla bo'lyapti. Uyimiz 4 sotix 6 ta xonadan iborat. Hozir sizlar bilan birgalikda uyimizni kiraverishidan boshlab planirovkasini ko'rib chiqamiz. Bu yoqda kiraverish darvoza xonamizda joylashgan 2ta 3ta mashina bemalol hovlimizni ichigacha kiradi. Darvoza xonamizda ko'rib turganingizdek yopiq holatda. Bu yoqda bo'lsa alohida paradniy eshik ham o'rnatib qo'yilgan. Paradniy eshikdan kirishimiz bilan o'ng tomonimizda hovlimiz uchun sanuzel, uni yoniga bo'lsa shunaqa умывальник o'rnatilgan ekan. Binoyimizda bo'lsa pishgan g'ishtdan ko'tarilgan, uyimizni fasadi va devorlariga traversin ishlatilgan. Kirishimiz bilan mana shu ikkita chetimizda bo'lsa зеленый zonani ham ko'rishinglar mumkin. Uyimizda gaz, svet, suv hamma kommunikatsiyalari bor. Katta oila uchun mo'ljallangan, ikkita oila ham yashasa bo'ladi. Uyimizga kirishimiz bilan o'zinglarning xohishinglarga qarab o'ng tomonga yoki chap tomonimizga yozgi oshxona qilib olsanglar ham bo'ladi. Uyimizni biralarigacha qo'yib qo'yilgan ekan, ko'rib turganingizdek fasad qismi to'liq bitgan holatda, faqat binoyimizni ichki qismini 90% ishi bitgan desa ham bo'ladi. Hozir videomizni davomida o'zingizlar ko'rib guvohi bo'lishinglar mumkin. Hozir endi sizlar bilan birgalikda binoyimizni ichki qismini ham ko'rib chiqamiz. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yoqda katta hovlimizni ko'rishinglar mumkin. Uyimizni ko'rib turganingizdek korobka holatida, lekin elektrika, santexnika va отопительный sistema ishlari bitgan. Binoyimizda to'liq iliq pol qilingan. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda shunaqa katta zalni ko'rishinglar mumkin. Uyimizni xonalarida shunaqa panorama romlargacha o'rnatib qo'yilgan ekan. Patolog qismimizni ham gipsokarton montaj ishlari bitgan. Devorlarimizda bo'lsa tayyor suvoqdan chiqqan. Zinamizni tagidan unumli foydalanib kladovka yoki uyimizni yuragi bo'lgan котельный sistema qilib olsanglar ham bo'ladi. Bu yoqda kichkina koridor, bu yoqda bo'lsa общий sanuzelni ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda bo'lsa iliq polli regulyatorlari o'rnatilgan. Bu yoqda bo'lsa katta spalnyamiz joylashgan. Bu xonamizni oynasi orqa hovliga qaragan. Uyimizni katta orqa hovlisi bor. Videomiz davomida sizlarga orqa hovlimizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yoqda ham bitta xonamizni ko'rishinglar mumkin. Bu xonamizdan keyin o'zi oshxona joylashgan. Bu xonamizni bemalol choy ichib o'tiradigan, ovqatlanib o'tiradigan xona qilib olsanglar bo'ladi. Bu yoqda bo'lsa shunaqa katta oshxonamizni ko'rishinglar mumkin. Bu xonamizdan bo'lsa orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Uyimizni shunaqa katta orqa hovlisi bor. Yoz issiq kunlarida bitta tapchan qo'yib, maza qilib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Binoyimizni orqa tomondan ham ko'rinishi. Hozir endi sizlar bilan birgalikda ikkinchi qavatimizdagi xonalarimizni ham ko'rib chiqamiz. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan bu yoqda katta hovlimizni ko'rishinglar mumkin. O'zinglarning xohishinglarga qarab mana shu joyimizdan devor qilib bitta katta xona qilib ham bemalol foydalansanglar bo'ladi. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan chap tomonimizda bo'lsa spalnyamiz joylashgan. Aynan mana shu xonamiz orqali terrasaga chiqsa bo'ladi. Bu yoqda bo'lsa uyimizni terrasasi joylashgan. Joy egalari urinib qolmasligi uchun shunaqa klonka qo'yib qo'yishgan ekan, lekin traplarigacha qilib qo'yilgan. Hozir endi sizlar bilan birgalikda ko'chaga chiqib mahallamizni ham ko'rib chiqamiz. Uyimiz shunaqa tupik ko'chada joylashgan. Tupik ko'cha o'zi ko'pchilikka yoqadi, tinch va xavfsiz bo'lganligi uchun. Atrofda bo'lsa maktab, bog'cha hamma sharoitlari bor, masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Uyimizni tashqarisiga ham yana bemalol 2ta mashina qo'ysanglar bo'ladi. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Uyimizga yoqqan bo'lsa like bosinglar. Shunaqa chiroyli hovli qidirgan do'stinglarga bu videomizni yuborib qo'yinglar.